Sizlar uchun Chilonzordan shinamgina 2 xonali kvartira topib qo'ydim. Marhamat, tomosha qilamiz. Sizlar uchun yaxshi shinamgina xonadan topib qo'ydim. Bu ko'rib turganingizdek kattagina zal. Zalimizning ham balkoni bor. Ayollarimiz yaxshi ko'radigan oshxona. Endi esa ikkinchi xonamiz. Kirib kelaverishda tualet hammomimiz ham joylashgan. Ular esa alohida. Xo'sh, xonadonimiz sizga ma'qul keldimi? Agar xonadonimiz sizga ma'qul kelgan bo'lsa, pastda qoldirgan nomerga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin.